bolaligimdan kitob o'qish yaxshi ko'rardim. Mana yaxshi bo'ldi, qishlog'imizga kitobxona ochilgani. Bu yerda bizni ko'z ojizlar uchun mos bo'lgan Braille sistemasida kitoblar yo'q. Shu harflarni yoshlikda qiziqib o'rganganim uchun mana bunaqa kitoblarni ham o'qiyapman, lekin bu baribir qiyin. Chunki ko'rishimiz nochor bo'lganligi uchun baribir juda qiyinchilik bor. Shuning uchun Braille sistemasidagi kitoblar bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Hasanboy Xolbotayev birinchi guruh nogironi. U O'sh shahriga yaqin Narimon qishlog'ida yashaydi. O'rta ta'limni O'zbekistondagi maxsus maktabda olgan. Keyinchalik O'sh davlat universitetining jurnalistika fakultetini tamomlagan. Ko'zi ojizlar uchun kitobning yetishmasligi Hasanboyning yagona muammosi emas. U o'zi kabi imkoniyati cheklangan insonlarning Qirg'izistonda ish topishi juda qiyin ekanini aytadi. O'zimdan balki jurnalistika sohasiga adashib kirib qolgan bo'lsam kerak degan fikr menda bo'ladi, chunki endi jurnalistikada tezlik muhim, mobilnost bo'lish kerak, operativ harakat qilish kerak. Balki bu meni eplay olmasligimga sababdir, lekin o'zini ishini mutaxassislari bo'lgan do'stlarimiz bor, o'qituvchilikka o'qigan do'stlarimiz bor. Ular ham masalan harakat qilib ko'rishgan, maktablarga borib harakat qilib ko'rganda ularga ham shu vakansiya yo'q degan munosabat bildiriladi. 1.5 yil avval Qirg'iziston nogironlarning huquqlari bo'yicha BMTning konvensiyasini ratifikatsiyaladi. Garchi Qirg'iziston hukumati mazkur konvensiyaga 2011-yil imzo chekib, unga qo'shilish niyatini bildirgan bo'lsa ham, shartlarni amalga oshirish uchun mablag' yo'qligi bois ratifikatsiya 8 yilga cho'zilib ketgan. Bu haqda O'sh shahrida imkoniyati cheklangan fuqarolarning huquqlari va konvensiya mavzusida o'tgan brifingda aytib o'tildi. Tadbirda ishtirok etgan BMTning inson huquqlari bo'yicha qo'mitasi vakili Zohid Madrahimovning aytishicha, konvensiyaning bosh maqsadi imkoniyati cheklangan insonlarning teng huquqliligini himoya qilish va ta'minlashdan iborat. Правительство приняло на себя обязательство, конкретное обязательство о выполнении. Qirg'iziston hukumati konvensiyani ratifikatsiya qilish yo'li bilan o'ziga bir qator majburiyatlarni oldi. Bu kelishuvni amalga oshirish uchun davlat ko'plab ishlarni amalga oshirishi va bu bo'yicha BMT qo'mitasi huzurida hisobot berishi lozim. Konvensiyaga ko'ra, davlat imkoniyati cheklangan odamlarning teng huquqliligini himoya qilish va ta'minlashi kerak. Mamlakatning ijtimoiy, siyosiy hayotida ishtirok etish kabi imkoniyatlarni yaratish kerak. Konvensiyada 51 modda mavjud. Jumladan davlat imkoniyati cheklanganlarga inklyuziv ta'lim olish imkonini berishi kerak. Shartnoma talablarini barcha davlat idoralari bajarishi lozim. Aytdigi bor bolalardan bilim olishi bilan inklyuziv bilim beruv. Mana o'sha imkoniyati cheklanganlarning inklyuziv ta'limi bo'yicha bir qator ishlarni qilib kelmoqdamiz. Ammo buni amalga oshirish birgina nodavlat tashkilotlar yoki yana boshqa qaysidir idorada ishlagan odamlarning qo'lidan kelmaydi. Bu mamlakat darajasida ko'tarilishi kerak bo'lgan masala. Inklyuziv ta'limni tadbirlarini uyushtirish uchun barcha bolalar birdek bo'lishi kerak. Qandaydir jihatdan imkoniyati cheklangan bolaning maktabga borishi yoki teatr, kutubxonaga borishi uchun jismoniy tomondan to'sqinlik bo'lsa, u bola boshqalardek u yerlarga bora olmaydi. Biz dastlab inklyuziv jamiyatni qurish uchun ularga to'siq bo'luvchi muammolarni bartaraf qilish ustida ishlashimiz kerak. Ammo hozirda bu faqatgina gapligicha qolmoqda. Inklyuziv jamiyat Qirg'izistonda hozirgi kunda rivojlanmagan. Chinligi aytsak bo'ladi, biroq biz hozir so'z yuzindagini aytyapmiz. Inklyuzivlik qom buning o'nigishi hozir bizda Qirg'izistonda anchalik deganda o'nigilik. Mutaxassislarning aytishicha, konvensiyaning ratifikatsiyalanishi bu katta g'alaba, ammo davlat bu borada zaruriy tadbirlarni amalga oshirishni ortga surib kelmoqda. Bunga sabab hozirgi kunga qadar mamlakat tomonidan konvensiyani amalga oshirish uchun birinchi galda qilinishi kerak bo'lgan tadbirlar bo'yicha hujjat rasmiylashtirilmagan. Agar
hujjat qabul qilinsa, har bir tashkilot o'ziga javobgarlikni oladi. Qahramonimiz Hasanboy Xolbitayevning fikriga ko'ra imkoniyati cheklangan fuqarolarning jamiyatga moslashishi, o'zini boshqalar bilan teng huquqli sezishi uchun davlat ko'magi bilan birga imkoniyati cheklanganlarda o'ziga bo'lgan ishonchni o'stirish zarur. Nogironlarimizda imkoniyati cheklanganlarda o'ziga bo'lgan ishonch shakllanmas ekan, o'ziga bo'lgan ishonchi bo'lmas ekan, u bir joyda ishlab ketishi juda qiyin. Davron Xotam, Amerika ovozi uchun Qirg'izistondan.